Oh, tarvuz baribir ham shirin-da, menga yoqadi. Bugun ishimga ertaroq borar ekanman. Mayli, boraman. Aytgancha yuzlarimni, qo'llarimni yuvmabman. Yuvaman. Op, op. Ana bo'ldi. Yuvdim. Men mana ishim mana edi. Yo, salom aka. Yo, qandaysan, Aziz aka, yaxshimisan? Ha, yaxshi bo'ladi. Mana bu tosh nimaga bu yerda turibdi? Mana shuni olib ber, manaqa qo'yib qo'y. Xo'p, mayli. Bo'ldimi? Bo'ldi. Bugun ishingda sen menga 16 ta tosh yig'ib ber. Xo'p, mayli, bu qiyin emas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ana yig'ib ketaveramiz. Osonku bu. Oxirgisi ana. Hozir boraman. Aka, mana yig'ib kelyapman. Aka, hozir mana. Qanday zo'r ishchisan-ki. Ha, aka, qo'yavering, ko'p maqtab yubordingiz. Bo'pti, Aziz. Xo'p, bo'pti. Xayr, yana ko'rishamiz. Ana ular bilan kelishib beradi. Yo, bratan, qandaysiz? Zo'r bo'ladi. Ishlaring tinchmi? Ha, nimaga bu, to'xtang. To'xtang. Qayoqqa qochyapsiz? Nimaga bu lamalarni olib yuribsiz? Shunchaki aylantirib yuribman. Ha. Ha, mayli. O, cho'chqa, qandaysan? Yaxshimisan? Qo'rqma mendan, qo'rqma mendan, bratishkam. Qo'rqma. Bo'ldi. Mana shu yerda videoni to'xtataman. Like va obuna bosing. Xayr.